Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Yana biz sport zalda. Demak, bugungi reportajimiz qiziq bo'ladi. Chunki O'zbekistondan hozir aytmayman, lekin hozir har birta inson bilan ko'rishib tanishtiraman. Konsert bo'lyapti. Demak, Max zalda. Har doimgida. Hozir Max trenirovat qildirasiz. Bo'lim? Abdushay qildi. Gap yo'q, hozir kim kelganini ketib ko'rsataman. Davay do'stlar, ketdik. Xormang, assalomu alaykum. Kelib birda trenovkam boshlanibsiz-ku. Yaxshimisiz? Sizlaringiz kayfiyatlar, sog'liklar. Rahmat. Mana sport zalga ham kelibsizlar. Xursand bo'ldik. Boshimiz osmonga yetdi. Biz ham juda ham xursand bo'ldik. Aka siz bu yerda ko'rganimizdan aka. Abdushay. Ha, juda ham xursand bo'ldik. Mana shunaqa zo'r joylar ochibsizlar. Omad tilayman aka. Rahmat. Konsert Xudo xohlasa. Piterda, Moskvada. Da, Peterburgda hamda Moskvada konsertimiz bo'lib o'tadi. Xudo xohlasa barcha musofirda yurgan yurtdoshlarimizni, yaqin akalarimiz, ukalarimizni barchasini taklif qilamiz. Doğru sizni ham aka. Qanaqa bo'ladi mana shu konsert dasturingiz? Showmi yoki mina qo'shiq bilanmi? Mana shu momentlarni. Konsert dasturimizda ham show konsert bo'ladi. Bu barcha nima deydi, repertuarimizda hamma qo'shiqlarimiz ota haqida, ona haqida, do'stlik haqida, sevgi muhabbat haqida shu mavzularda ashula tayyorlab kelganmiz. Xudo xolasa yurtdoshlarimizga yoqadi degan umiddamiz. Yangilardan bo'ladi. Bor, albatta. Rahmat. Do'stlar, Moskva, Peter kutinglar. Gazovat qilamiz. Assalomu alaykum hammaga. Hamma sport zalida narxini qiziqayotgan ekan bolalar. Agarki siz har kun trenovka qilmoqchi bo'lsangiz, bir oylik to'lovi 5000 rubl. Agarki haftasiga 3 marta trenovka qilsangiz, oylik to'lovi 3000 rubl treneri ichida. Trener o'zlari dars o'tadilar. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir mo'shni sportmenlar bilan tanishamiz aslida. Yaxshimisiz? Sog'liklar, kayfiyatlar bo'lyapti. Qizishib ketdik. Hamiz sport dedi-ku, soqtanda sog'lom aql. Murad, Peter masalasida qanaqa konsert dastur? Ikki og'iz gap bilan. Endi pulni siz ochib tasha olmaymiz. Zo'r-zo'r surprizlarimiz bor. Endi har doimgidek konsert emas. Bu safar san'atkor ko'p. Sana 3 ta san'atkorimiz. Zor yengi ashulalar bo'ladi. Mana 1 yil 1 yildan oshu karantin bo'ldi. Ko'pchilik bunaqa narsalar yig'ishtirib tashaldi. Ko'pchilik sog'ingan konsert bo'ladi. O'zini oqlaydi degan umiddaman, xudo xolisi. Planlar qanaqa konsertdan kutilayotgan adrenalinlar qanaqa? Endi hayajon bor. Chunki biz ham Peterda qo'yamiz, mana Moskvada boshqa yerda lazer shoulari. Xullas boshqacha atmosferada. Oddiy konsert emas, yevropaski konsert bo'ladi. Show do'stlar, вообще конкретный show bo'ladi. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik kerak. Albatta konsertga nima qilib bo'lsanglar ham kelishinglar kerak. Chunki yoshlar, o'zingizlar yigitlaringizni olib kelasizlar yoki yigitlar o'zingizlar qizingizlarni olib kelasizlar. Estalik zo'r sovg'alar bo'ladi, xudo xohlasa. Yo'q, unda topishni biz ham boramiz do'stlar. Kelmasanglar bo'lmaydi. Xudo xohlasa. Yo'q, hadi shukrganimdan xursandman. Aka, rahmat. Qancha bo'ldi ko'rmaganingiz? 2 yil taxminan. 2 yil bo'ldi. Rahmat brat, kelganingizga, mana sport zalimizga. Bu juda ham katta motivatsiya bizni bolalarga ham. Sizni ham ko'rib xursand bo'ldim. Oldin kelganimdan bu safar kelganimda uch katta o'zgarishlar mana. Yangi organizatsiya, sportsmenlar. Ko'rib xursand bo'ldim. Endi o'zimiz ham o'zbeklar nimagadir erishib, yuqori cho'qqilarni zabt etsa biz xursand bo'lamiz. Rahmat. Aka, rahmat. Biz eskidan tanish. Konechno. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlasak bo'ldi. Do'stlar, bizda vesovoy kategoriyamiz bir xil. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ikkovimiz kurashdik, ozgina qiynab qo'ydim akamiz. Ha, o'zi mana tramvaydan oldik. Kelmasdan. Ishlaringiz qanday? Sog'liklar. Peter qanday? Yoqdimi, yo'qmi? Trashchi dahshat, yoqdi bizga. Nimalar aynan? Nima desam? Odamlardan tashqari. Yo, mayli odamlar emas, ko'chani o'zi Peterning o'zi biroq o'ziga dunyo ekan. Biz ani kelganimizdan beri o'zimiz aylanib, o'zimiz yuramiz. Mazza qilib ko'chada uje sho'xlik qildik, mana tramvay ham oldik. Zo'rligidan adolatda bormi? Gap yo'q. Konsert masalasi ikki og'iz. Aytsangiz. Konsert mana plan qilib o'tiramiz 15-inchida Gigant Hall, xudo xolasa o'zgacha, chunki zalning o'zi boshqacha.
bize ko'rinishi, odamlarni istashisi boshqacha. Endi nima desak, uni hammasini ko'rish kerak, xudo xolasa, chunki mana shu muxlislarimiz yoshlar yaxshi ko'rgan 3 ta san'atkor kelgan. Menimcha yomon bo'lmaydi, chunki muxlislarni xohlagan qo'shiqlarni ijro qilamiz-da biz. Talablarga binoan. Talablarga binoan, qanaqadir ssenariy bilan emas. So'raymiz, ular so'ragan qo'shiqni aytamiz shu. Moskvada-chi? Moskvada 16-da plan qilib o'tiramiz. Samarqand restoranidan chiqishdi, xudo xolasa u yoqda ham bor. Uyoqda ham xudo xolasa shu show repertuarimizni ko'rsatamiz xudo xolasa. Endi qarang-da, mana 15-da Peterda, 16-da Moskvada. Bu grafik jostki emasmi? Bor yo'q bir kun. Endi bizda paka energiya bor. Ishlash uchun kelganmiz. Xudo xolasa yana takliflar chiqib turibdi. Ну, paka переговорlar bilmaymiz. Xudo xolasa oyun oxirigacha biz paka shu yerdamiz. Syomkalarimiz bor hali. Qanaqa syomkalar? Klip syomkalarimiz bor. Konsert xudo xolasa. Biz hali shu yerdamiz. Agar klip masalasida qanaqangdir bizdan yordam kerak bo'lsa, bizda drone, hamma apparatlar bor. Ofisimizga taklif qilamiz. Kelinglar. Agar biz klip masalasida yordam beramiz. Adushi yo'q, bizda bu be nima deydi? Bepul prosta xizmat. Bo'ldi, aka. Sen bizdan o'z Peterdan yopishni o'sha ana deydi Lamborghini, Ferrari takoy vertolyotlar bilan olishib keldik, xudo xolasa. Xudo xolasa. Gap yo'q. Do'stlar, hammalar konsertda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Keling, zo'r bo'ladi. Salomat bo'ling. Xudo xolasa, sizlarni ham ko'rganimdan xursandman. Hamma sizga shu ijodkorlarga, komandangizga ham omad. Rahmat, xudo xolasa. Charchamang. Abdushi. Pechatni ochkinglar buni. Mana bitta lavha shunda. Nima zal bu? Bu tema var. Bizi bu sporchilar bu. Bizda o'zi yaxshi rezultatlar qilyapti. Maksim, trener glavniy. Bola yaxshi rezultatlar qilyapti. Özümüz yaşan bunu laflandı. Biz özümüz bu lafla o çıkıp. Ha, şu yerde bu lan. Yok yok yok. Boş ver. Şiirler cay. YouTube'da çok görüyor musun? Görüyor musun? Ya sizi böyle. Ну, Marashi Promotion. Bitirdi. Samakat'tan tanıştık. Samakat. Peterburg'da Aslan'a Siyaz'a çıkıyoruz. Demek akalarımız var. Bizi spor zalga kepti. Rahmat akalı. Sankt Peterburg ve Moskva şahırda adaşmasam konsertiyle. Kaçın ve kayırda böyle şu akıda uzgun ayeti verseyle. Abalambar, assalamu aleyküm. Xudo xohlasa 15. May günü Sankt Peterburg şahırda Gigant Hall konsert zalida soat 21:00 da konsertimiz bo'ladi. Barcha yurtdoshlarimizni kutamiz. Qolaversa 16 may kuni Moskvada Samarqand restoranida o'tdi bo'lib o'tadi. Barchani taklif qilamiz. Men bir yerga savol bersam bo'ladimi? Bemalol. Nima uchun faqat Peter Moskva? Boshqa shaharlarda ham yurtdoshlarimiz ko'p. Samara, Yekaterinburg va hokazo va hokazo. Bu yerlarda konsert uyushtirsak qanday? Nima deysizlar? Endi u yerlardan taklif bo'lsa, aka bizda rad javobi yo'q. Aha. Mana Rustam akamga aloqaga chiqsanglar,
bemalol organizovat qo'yaramiz. Xudo xohlasa. Qarab nomerlarga qarab. Nomer, telefonlar, adreslar, Moskvani qayerda bo'ladi, Peterni qayerda bo'ladi, qachon bo'ladi, hammasini pastdagi ma'lumotlarga qarab o'zingizlar bilasizlar nima qilishni. Nima qilishni. Tur gastrol uchun kelganmiz, biz tayyormiz. Uje Moskva, Peterdasizlar. Hozircha da. Banket, banket bo'leradi. Kederasizlar. Ketdinglar. Do'stlar, ma'lumotlar hammasi opisaniyada. Yozib o'ting. Aka, sizni ham ishingizga omad, men yangi organizatsiyangiz mirovoy urvinga chiqishini tilab qolamiz. Xudo xohlasa bu mehmon bo'lamiz siz anaqa yerda. Agar Moskvada bo'lsanglar, shu payt Moskvada ham katta turnir qilyapmiz. Sizlarni ko'rgan, ko'rsak agar turnirda xursand bo'lamiz. Rahmat. Yana bir marta rahmat, sportni podeshka qilib kelganingizlar uchun. Do'stlar, konsertga boramiz, qo'llab-quvvatlaymiz, mazza qilib dam olamiz. Barchani kutib olamiz. Yaxshi bo'lsinglar. Energiya drive.